Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar. Tursunov filiali DS222 guruh talabasilar dasturiy ta'minot ishlarini loyihalash fanidan mustaqil ish bajarganmiz. Walkway onlayn stimulyator saytida Arduino Uno platformasidan foydalangan holda binolarga kirish chiqishni avtomatlashtirish, bu nima qisqarib aytganda elektron qulf loyihasi bo'yicha qo'limizdan kelgancha ishlaganmiz. Demak, bunda algoritm tuzilib chiqilgandan keyin amaliy qismida walkway.com saytiga kirasiz. Bizda endi buni tayyor hozircha. Undan keyin o'zingizni sizda misol uchun kerak bo'ladigan narsaga yozilgan, misol uchun klaviatura, elektron klaviatura, server qulfi, Arduino Uno platformasi, dinamik, LCD display, keyin chiroqchalar kerak bo'ladi, LED chiroqchalar o'zingizda ro'yxatingizda bormi? Mana yana tanlash imkoniyati bor. O'zingizga mana bu o'yinlar o'sha imkoniyatlar chiqadi. O'zingiz uchun tanlab olasiz kerakli mikrokontroller, Arduino Uno kerak narsalarni. Keyin bularni ishlab ko'rishda asosiy narsaga e'tibor berish kerak. Biz mana LED chiroqlarga hozir tranzistor qo'ymaganmiz, lekin amaliyotda, real hayotda tranzistor qo'yish kerak, shart. Biz sal choshqaloqlik qilganmiz, shunga e'tibor berish kerak. Keyin yana bir narsa, Arduino platformasida hech qachon chalg'amasligi uchun mana GND belgisi mana bu yerda ham bor, bu yerda ham bor. Bu har doim minus. Xohlasangiz bu yerdan minus chiqarib keting, xohlasangiz bu yerdan minus chiqarib keting. Buni hech qanday farqi yo'q. Siz chalkashmas, anglashilmovchilik bo'lmasligi uchun. Keyin mana bu ketdi. Endi bu hamma tushunmoqda. Mana shu qora kabel minus, qora kabel minus bo'ladi. Mana qizil, yashil kabel, sariq kabellar nima deb aytishingiz mumkin. Bular prosta o'zimiz uchun mana sariq qulfga borgan, qizilligiga borgan deb belgilab qo'yibmiz. Buni ham o'zingiz bunday ustiga bossangiz, hozir yangi tochkamizda ko'rinadi. O'zgartira olishingiz mumkin kabellarni saytda. Endi yana nima qoldi bu yerda e'tibor bermagan narsamiz? Hammasi bo'ldi. Hammasini bir-biriga ulanganini tekshirish uchun xuddi onlayn kompilyatorda ishlasak, runni bosardik, xuddi shunday uni ham bo'lib bosamiz mana. Bosiladi. Aqlli eshik qulf parolini kiriting degan yozuv chiqdi. Bunda bosish kerak olgan. Yuz tushunadi tasdiqladi. 2 yozmadi. 3 tur bo'lishi kerak. Internetimiz sekin ishlayapti. 1-2-3-4 parol 1-2-3 tur. 1-2-3 tur bosib, panjara tugmasini bosgansiz, enter o'rnida ishlatilyapti bu. Bu endi o'zimiz mana kirish rad etildi. Mana o'zi 1-3 belgisi bo'lib qoldi. Bu kirish rad etildi. Mana dinamikimiz ham ishladi, qizil svitimiz ham ishladi. Qulfimiz mana hali yopiq holatda turibdi. Endi mana yana tozalayotgan bo'libdi. Ana. Endi haqiqiy o'zini parolini teramiz.
internetda muammo bo'lyapti. Filmda mana tekshirilyapti. Parol haqiqiy emasmi tekshirilyapti. Mana yashil chiroq yondi, mana qulfimiz ochildi. Buni asosiy ishlash prinsipi xuddi shulardan iborat. Bunday haligina nima loyihalarni har kim ham o'zi bajarib ko'rishi mumkin. Bajarishingiz mumkin. Mana walkway.com ga kirib, hozir ham kirsalar, oddiy animatsion ko'rsatib qo'yibdi. Arduino Uno platasam, yana boshqa platalar hamma narsa bor. Har xil dinamiklar, har xil LCD ekranlar, har xil klaviatura, har xil qulf, har xil LED lampochkalar, tranzistorlar, rezistorlar, hamma narsa ko'rsatilgan.